Assalomu alaykum. Hyundai Avante MD avtomobilimiz 2013-yil 107 ming kilometr yurgan, atigi yoqilg'i benzin, 1.6 объем. Mashinamiz balon holatlari ham mana ideal. Diskalari oz-oz shishirilgan joylari bor. Kuzov toza, краска tegmagan, urilgan, qirilgan joylari yo'q. Ideal holatda, бесключевой доступ. Mashinamiz narxi 6 million won, 4100 dollar. Eco rejim, sport rejimlari, rul isiydi. Oldi сиденье isitadi. Monitor mavjud, HPS, Black Box, сиденье lar toza. Orqa сиденье lari isitadi. Keng holatda Avante MD. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 1.6 объем, 6 million won, kuzov toza. Vanjon Musago Yupek Manon 4100 dollar. Avante MD. Kimga kerak bo'lsa, benzin удар holatdagi Avante mana. Aloqaga chiqib so'rashlar mumkin. Bunisi AD Avante, MD Avante. Ikkalasi ham Vanjon Musago.